Sarvar, qani Sarvar? Xo'jayin, Ov, klient keldi hali stolga. O zo'r bo'libdi-yu. Ber do'pping, men qarayman. Bu qarada klient kelgan bo'lsa, nima men oldimda turibsan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Kimsizlar? Klientmiz. Yo, uchta erkak bitta joyda ko'rmagan ancha bo'lib ketdi-da. Biz sinfdosh jo'ralarmiz. Sinfdosh? Rostdan sinfdoshlarmi? Ha, nima yeysizlar? Ana, choyxona, to'y oshi, zig'ir osh, samarqandcha osh bor, zaytun yog'idan osh bor. Bizga bir katta laganga zig'ir osh olib keling, samarqandcha. Oh, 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 oh. Qani? Akalar, bitta telefonimga haligi sinfdoshlar gruppasiga video tashlab olsam maylimi? Mayli, va bemalol. Assalomu alaykum, sinfdoshlar, zo'rmisizlar? Maniki qaranglar, man jilga sinfdoshlar ko'rib qoldim maniki. Hech balo qilmagan maniki jilganiga. Hech narsa qilmadimi? Yo'q. Qancha vaqtda bir jilib turasizlar? Cherizdan yig'ilamiz biz. Ko'ryapsizlarmi? Chirizini hech bo'lmasa bizlar chiriz yil jilib turaylik. Mana bular ham uylangan ekan, xotin hech bira demay ekan, kepti maniki, oqibati jo'ra bo'lib turib. Iltimos, men jo'nay. Laylak shular sinib tashlab ketsa bo'lmaymi meni ham? Endi menimmen. Chayqa da chayqa. Endi.